Qamoqxonada hamshira bo'lib ishlayman. Sizni Charos degan dugoningiz bor-a? Ha. Sizga xat berib yorgandi. Ha. Nima? Men toqqa chiqqandim bolalar bilan. Ha. Xo'p, juda yaxshi. Ha. Haligi dugoningni olib toqqa kelinglar. Tursang-chi. Siqilib yotaverasanmi? Xonangdan chiqmay tur, vahima qilma, men borman-ku. O'zi kechadan anu narsa bo'lgandan keyin menga hamma narsa o'yinchoq. Yoshligimda o'yinchoqqa to'ymaganman. Opini ham turg'iz. Opam yola. Boshimni qotirma. Boy bo'lsang o'zingga. Gapirayotgan gapingni qara. Alo. Alo. Eshitaman. Qanaqa iflos odamsiz siz? Voy. Ha? Sevgilingni qamab qo'yishdimi ketish oldida? Iltimos tez o'zingiz. Nima qilib bo'lsa ham operatsiya qildiring, iltimos o'zingizga. Sizlardan boshqa hech kimimiz yo'q.